Sirdaryodan 250 nasos. Faxriddin akam yasab bergan nasoslar mana 22 ming. Mana deydi. Chiqarishi 25 metr truba. Suvini ko'ramiz endi. Usta aka mana Zokir aka tanishtiringiz. Qanday usta aka? Charchamayapsizmi? Hozir hozir. Chiqarishi mana etdi mana. Ammo lekin suvni yaxshi otyapti. Mana suvni otishi. Suv otishi. Mana 250 kal turbada chiqaryapti.